futbol bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi haqida har xil hazillar bo'ldi. Lekin biz Mirjalol Qosimov ham O'zbekiston terma jamoasini ham juda ham yaxshi ko'ramiz. Sababi biz juda ham xohlagan edik Braziliya 2004 maydonlarida bizning jamoa ham qatnashishini, ishtirok etishini. Lekin biz ishonamiz kelajakda albatta Mirjalol Qosimov va O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga borishadi. Hozirga aytiladigan qo'shiqni Mirjalol Qosimov nomidan aytib beraman. Yerdan boshimga soldi og'ir bir savdo o'ynadi yomon penaltini urolmay meni qiynadi Ahmedov Baxtakorda set uchdi qorong'u dunyo yolg'izman go'yo dardimga malham nesterov yonimda bo'lar ekan Seni ne boradı yürekime Canından ham oldu zeva mane Tıp tıp maraj deyip kaç kaşemeyliydi ya Seni ne boradı